السلام عليكم. اوكي كلام اوكي حرمي يا اصلا سلام سلام عليك سلام سس تاتشمي كلام اوكي تاتشمي بس تاتشمي يا اخشم سس اشكي اصلا لما خزمت شلو سلام يا شلو ياتم شلو امس ينجي اوشل ينجي انا بجويلة ابن سينا ديك انا ينجي اوشتو اوكي همان ارسا بارك دا خالص اشتلاني باش دالو نمي لكي ريك انا ما خزمت endi to'ldirib ostiladi sekin hali ofitsialni ochilmagan ha oka shunaqa oka oka manda matis hop apparatura kerakda o'ziniki yoqmayapti qanaqadir yaxshiroq narsa qilsa bo'ladimi oka bo'ladi oka qanaqa yaxshi narsalar bor nima qilsa bo'ladi oka har xil variantlar bor budjetiga qarab sizni eshitishingizga qarab har xil variantlar bor qanaqa variant kerak من به بوفردن قویسی بولادم زور با همه زور قیسه این زور ده این زور ده که منه زور لاره منه دیو بونس بار منه اورال بار نیش بلا که اوله خب این زور این یخسه 280 دلار اوکی زور عشقم مدو ارزار آقیون ارزار آقیون وریانت لبار منه من وریانت بار که این منه وریانت بار نیش بلا 100 دلار 90 دلار salonda o'tirganda bizib tashlaydimi chochi o'ynatib qimirlatib mashinaqa yorvoradi aka chochi yoradi mashinasi qizadimi shu 90 dollarlik chochi o'ynatadimi yo'q chochi o'ynatish uchun sochingiz uzunroq bo'lishi kerak keyin sochimiz yaxshiroq bo'lishi kerak belim uchadi mana bunaqa buferlar kerak aka unga man u qimmat ekanda aka mana bundan qilib bo'lmaydimi shunaqa qilib bering chochi o'ynatadigan qilib ilojim bo'ladi faqat undan 8 ta qo'yishingiz kerakda aka 8 ta anundan qimmat tushib ketadi undan ko'ra anun olgan yaxshi ekanmi mana buni o'zidan qilib berolmaysizmi aka iloji yo'q ha aka iloji boru sochi o'ynatmaydi kenut kalonka qanaqa mashina qo'ysa bo'ladimi kenut kalonka qo'yib bering yaxshimi basi ham yaxshimi ovozi ham kenut yaxshi yaxshi bu ekana bu yangisi yo'qmi yangisi ham bor bovisi ham bor yangisini narxi 110 dollar bu bovi aka arzonroq 75 dollar bu qimmatroq ekana aka yo'q sizlarda qimmatmi mana bu nechi pul mana bu kalonkangiz mana mana bular qanaqadir oddiyroqmi aka nechi pul atagansiz o'zi apparaturangizga aka mana shu 1 milliondan oshiqroq pulim borda hozir mana bitta moyka qildiryapman keyin ozgina gaz zapravkaga ham kirishim kerakda o'shanga ham yetish kerak 1 millionga sochi o'ynatish kerak endi zo'r narsa qilib bering aka unaqasi hali zavodda ham ishlab chiqarilmaganda aka endi aka iloji boru anai arzon narsani yaxshi narsa qilib yig'sa bo'ladiyu hop man maytfonlaringiz nechi pul chiroyli ekan aka maytfon ham qo'yishim kerak chiroyli ekan mana maytfon mana bu yaxshimi bu yaxshimi aka qaysi biri yaxshi pioner yaxshiroq pastidagi bu nechi pul 120 dollar buchi 130 dollar mana bu lekin manga yoqyapti mana shu chiroyli ekan mana shuni qo'yaylik aka yo mana bu yaxshi deysizmi yo'q kelovi ham normalniy original kelovi ham hozir mana buni yaxshi dedingizu pioner endi nastroyka manga mana bu yoqyapti mana bu chiroyli ekan mana shuni ko'rinishi kemutdi chiroyli 1 millionga to'g'ri kelmaydida aka bu mana buni basharasini bunga qo'ysa bo'lmaydimi yo'q aka uni iloji yo'q mana bunaqa dizaynli pioner yo'qmi bor qimmatroqda bular 130 dollar qimmat ekanda mana mana bunaqalar bor aka arzonroq mana xitoy maytfonlar arzonroq 150 ming 160 ming 200 ming o'ziga qarab o'zini rodnoyidan zo'r chiqazadimi o'ziniki bilan deyarli bir fleshkali ani rodnoy matiski boru shunaqa o'shalar bilan bir xil narsada o'ziniki qovuradi o'zinikini o'zinikini nima kalonka qo'ysa bo'ladi aka pioner kalonka bor kemut kalonka bor estradniy kalonkalar ham bor endi ular estradniydan mana bular yaxshi yo'q ham bas ham beradi keyin sabufer ham qo'ysa вообще zo'r bo'lib ketadida aka yo'q bu tavsiya qilmaymiz aka kemut kalonkani estradniy nechi pul nimaga tavsiya qilmaysiz ovozi past kemutni tiniq emas ovozi estradniy nechi pul estradniylar 65 dollardan eshitib yuramiz yo'q yaxshi yo'q aka zo'ru mayli yoqsa qo'yavering aka farqi qaysi birini qo'ygan yaxshi aka bizada professionalniy muzika aka ko'proq estradniy kalonka bilan sabufer taqib beramiz yoki estradniy bilan midbasovый kalonkalar taqib beramiz ko'pchiligi shu yoqadi aka manga shunaqa kalonka bering basi ham ovozi ham zo'r chiqasin
Endi Kenot yaxshi emas do'st, Kenotni eshitib yurganmiz, yo cho'tki chiqazardi, zo'r chiqazardi, Kenot ham yaxshi. Yo, aytaman, o'sha professionalni emas kanonka deb. $65 boshlanadi. 65. Qaysi biri 65, aka? Mana shular $65 hammasi. Siz ham mikrofon, ham subwoofer, ham kanonka olishingiz kerak 1 millionga. Endi yetmaganini tashlab ketaman, pasportimni berib ketaman, aka. Bir ikki kunda berib ketaman, kira qilib. Biz aka klientlarni norozi qilmaymiz. Xohlasangiz, mikrofon qo'yib beramiz debdi, yaxshigina mikrofon. Bir dona kanonka bilan subwooferni o'zini qo'yib beramiz. Subwooferingiz ishlamay turadi, chunki usrik tili bo'lmaydi. Keyin shu nimaga unda pul bilan kelsangiz, menda gazam bor keyin, aka. Tushadimi subwoofer? Yo, salonga qo'yib qo'yaman. Zapaski balonni o'rniga qo'yib qo'yaman. Xo'p, estradni kanonka zo'r deyapsiz, u men zapaski o'rniga qo'yasiz dedingizmi? Zapaski balonni o'rniga subwoofer qo'yib yuborsangiz bo'ladi. Balonni yorib qo'ysa-chi endi? Balonni yorib qo'ysa, mana shu organizatsiya bor, mashinangizni olib kelsangiz, yana beradi bo'ldi. Qani eshitib ko'ringlar, aka, bitta qo'yib bera olasizmi, iloji bor? Qaysi birini eshitib ko'rasiz, aka? Qaysi birini tavsiya qilasiz? Qaysi birini olsam bo'ladi, aka? Mana, aka, mana. Bu necha pullik kanonka? Momo firmani $65lik kanonkasi. Hozir bitta shu ulog'osimi shuni ishlatdi. Shuni o'zi ikkita donani o'zi eshitib ko'ring. Chunki bas kamroqmi, aka? Ularda bas kamroq bo'ladi. Bu subwoofer bilan Kenot chiqib beraveraman, aka, bas kamroq ekan-da, Kenot. Mana bir zo'r. Uni ovozi tiniq emas-da, aka. Buni qo'yaman desa tinmaymiz do'st. Eshitib yurganmiz, yomon emas, yomon chiqasiz. Bo'lmasa buni orqaga qo'yingda, polkaga. Mana buni oldi ishingizga qo'ying, aka, yaxshi bo'ladi. Necha pul bo'ladi, kelasiz, aka? Tak. $140 bo'ladi, aka. Yo'q-a. Aka, mana shuni 940 mingga bera olmaysizmi? Hammasini. Qolganini qachon berasiz, aka? 940 mingga bering, ko'taradi-yu ikkalasi. Bering. Ko'tarmaydi-da, aka. Biz unaqa. Aka, qolib ketmaydi. $30-$40, $50lab foyda qilmaymiz. Skitka deb sotamiz keyin. Arzimagan pulga ishlayapmiz, aka. Klient o'rgatish uchun. Xohlasangiz, kim o'tgan o'kani bir donasi bilan estradning bir donasini ikkalasini qo'yib bering-da, yetmaganiga yana bir 100 ming, 200 ming o'tib berarsiz, yetmaganiga zaklat qilib pasport tashlab ketaman. Bo'ladimi? Yo. Men aytayotgan variant qilinglar, aka. Qanaqa nima variant? Mana men kanonkadan, mana ikkita kanonka bo'lsa, bittasini qo'yib beraman. Mana kanonkadan ikkita bo'lsa, bir donasini qo'yib beraman. Ertaga shu zaklat paklat qilib o'tirmaysiz, pul bilan kelsangiz, qolganini qo'yib ketasiz, aka. G'alati bo'lib qolmaydimi bir yon taraf shular g'alati emasmi, aka? Yo, normalni bo'ladi, aka. Kulyapsizmi, aka? Yo, yo, aka. Kim o'tganonka ham bas beradi. Mana kanonka ovoz beradi, mazaxib eshitib yurasiz. G'alatiroq gap bo'ldi lekin. Oke, keling, yo'q demang, qilib bering shunaqa. Tashlab ketaman. Yo'q, keyin o'tgan o'kan deb olamiz. Keyin o'tgan o'kan o'zini qo'yib turing-da, ertaga kelsa estradga taqib beramiz, oke? Prosta noto'g'ri uchun men biz arzimagan pulga ishlayapmiz. Yangi ochilgan joy. Necha pul qilib berasiz shunda, oke? Necha pul? Nega arzon aytdim, oke? Biz yangi ochilganmiz. Necha pul? Arzon sotyapmiz, oke? So'mda husnli necha pul berish, necha pul berish kerak? $810 bo'larkan bor yo'q, aka. $810? Mmm. Pulingizni ham to'ring, ustunovkalarni ham qildirib olasiz, aka. O'zingizga qilib beramiz ularni ham. Aka, subwoofer bitta eshitib ko'ringlar, subwoofer qanaqa chiqazadi. Mayli, aka. Iloji bormi? Bor-bor. Yana shu musiqani. Aka, keling, mana shuni zo'r apparatura yig'ib bering-da.
bir hafta 10 kun tashab ketaman, okay, keling. Xohlasangiz bizda rastrochka bor, okay? Rastrochka? Oymoy to'lasiz bo'ladi. U qimmat aylanib ketadi-da, okay? Keling, zaklatib tashab ketaman pasportim, okay? iPhone 12 bor ekan, shuni tashab ketib qoling, okay, bo'lmasa. Yo, bu meniki emas-da, bu anu operator bolaniki desam kuladi. Yo, deme, okay, keling. Men klientlarni okay, norozi qilib jo'natmayman. Pasport tashab ketaman, okay? Mashinchi pasport bor bizda. 10 kun, okay, 10 kun nara borsa 12 kun. Yo, deme, keling, tashab ketaman. Okay, menga yo'qdi, de, zo'r chiqizargan. Vabshe anu живой худдим ёнимда ётганди. Ҳама нарсасини олмоқчимиз, сабвуферларни ҳам олмоқчимиз. Ҳа, сабвуфер, слитер ҳамасини қилиб беринг. Окей, ану 140 доллар бўлади, дейсиз-ку? Сабвуфер билан 300 бўлса керак, жай борса. Қанча ташлаб кетасиз, окей? 1 ҳафта 10 кунда, окей, келинг, ёди. Ану. Окей, одамни хижолат қилманг унақа. Келинг, окей, ёдими? Ташлаб кетаман 1 ҳафта 10 кунда. Окей, қолиб кетмайди. Йо, окей. Кетди боласиз, окей? Окей. Сар ғалат одам экансиз, лекин бор. Uzr, uzr, okey? İlacı yok mu, okey? Ha? Ya, ilacı yok, lakin uzr, okey? Yok demeye gelin, teşekkür ederim. Hey, kumşi, tatil! Gelin, okey, oturayım. Çay pahizli yok mu, okey? Ya, hala şaraitlerimiz ona kadar zor ama zeyn, sekin sekin, ne okey? Daha olsun. Netleyim, ne yapayım, ne yapayım, çay pahizli yok mu? Daha olsun, ben de. Kafelerimiz bitsin, aşkhanemiz, meybirleri bitsin, okey? Bitme gelin, cahide, iştahat gene gelin, az he? Ya, iştahat gene uzuyor, hala yani, yakın kilitli ucun. Qo'yishmayapti. Men yaqin orasida o'zingizga, to'g'rimi? Ha, okey, hamma kelajlarimiz yaqin. Qo'ling, okey. Bo'ldi, otaver, to'rtta kofe. Otaver. Biz ikki kishimiz-ku. Men akamlar ham kelyaptilar, otaver o'zi bilan to'rt kishi. Assalomu alaykum, okey. Qolmayapsizmi siz? Yaxshi, rahmat. Bular ustanovkan bloklarlarmi? Ha, hangar sound glavniy miyalardan bittasi. Ustanovkami nima kerak bo'lsa, hamma narsa qiladi. To'rtta banon kelsin. Okey, nima deysiz? Mana yig'adigan narsani qilib bering, bu narsa olib keting, qo'ydirib keting. Nima qilib bering, okey? Bo'pti, menga mana shu kenotni berib tura qoling. Hozir chuti tosh ekansiz, erimasak. Berib turishga yo'q lekin, okey bizada. Yo, sotib olaman endi. Ha, sotib olishga bor. 5 pul bering, okey? Mashinga kenotga. Donasiga 500 ming so'm bera qoling. Kilo 1 million bo'ladi, okey? Soz donasini narxini aytdingizmi? Donasi xolisiz, dona oling xolisiz. Yo, kelasi necha pul bering kelasiga? Boyaga. Shu boyaga narx 800 ming. 810 ming sim chiqdi, aka. 800 ming sim bera qoling, mayli 10 ming sim o't beramiz, aka. 1 millionga chiqadi orasmi narxini? Yo, donalar bo'lsa 500 ming sim. Yo, menga ikkita kerak. Farani ham donalar bo'lsa qimmat bo'ladi, jupasi arzon bo'ladi. Hop, ikkitasi necha pul hozir? 810 ming sim bo'ldi, 800 ming sim bera qoling, aka. Aka, 600 mingga bering, mana shuni keling. 5 tashi. Okey. Yo, 600 ming. 600 ming. Men 5 olib qo'yib beramiz, okey, 5 olishdan. Yo, 600 ming beraman. Yo, deme, okey. Kelmaydi, okey. 600 ming sim to'g'ri kelmaydi, birodar. 650 mingga bera qoling. 650 ming beraman. Yo, deme, okey. 650 ming. Bizga klientlarni, okey, lanja ekansan deb xafa qilmaymiz, okey. Prosto to'g'ri tushuning, to'g'ri kelmaydi, de. Okey. During mayli, 600 mingga bersangiz bo'ldi. Bering, yo, deme, keling. Ha, duvor ursam 600 mingga olsangiz bo'ldi, okey. Bersangiz bo'ldi. Anaqamas, yo'q, okey, keling, yo'q deme, keling, 5 oling mana, okey. 5 tashing, xopning. Okey, sizniki ham emas, meniki ham emas. 780 ming sim bera qoling, okey. Okey, 1 soatdan beri savdolashyapman. 30 ming sim o'tib beryapsiz. Insofingiz bormi, okey? 650 mingga bering shuni, yo'q deme, keling, 5 tashing, okey. 750 ming bering, 750 ming. 650 ming. Okey. 650 ming. Mol bozorda mol sotmaysizmi? Dallol, dallol emas. O'tgan ham chiqib turaman, aka. Qo'lim qirsillab ketdi, aka. Keling, 650. Yo, okay, 660 mayli, aka. 700 ming bering bo'pti. 700 ming bering mayli. Yo, 660 ga bering, yo'q, aka. Yo, aka. 660. Aka, qo'ya olmayapsiz. 660 beraman. Aka, kanonka ovozsiz, to'g'ri kelmaydi. Aka. 680 ming qilib bering, xatiyab, aka, mayli. Mayqani 20 ming sim o'tib bera olmaysizmi? 1 soat o'tkazishgan. Hangar sound klientligini xursand qiladi, aka. Oling. 660 ming bo'ldi, aka. Qo'y bering shunda, keling. Bo'ldi, aka. Xo'p. Qo'y bering, sim o'tkalarini. O'zingiz qilib berasizmi, qo'y berasizmi? Men xush degan qo'y beradilar mana. Qo'y beringlar, naqdir o'kalar ham. Sim o'tkasi bilan-da, to'g'rimi, aka bu? Keyin orqada polka ham yo, polka ham qo'shib bering, aka. Orqada mana bir polkasini qo'yadigan polka. Hal ustunovkasiga ham pulingiz yo'qmi, aka? Aka, voy. Ustunovkasi bilan bo'ladi-yu, olgandan narsani sotuvsi ustunovkasi bilan bo'ladi-yu. Hop, bizda 50% skidka ketyapti ustunovkaga, xatabi shu yarmini berarsiz ustunovkaga. Okey, narsa sotib olganda ustunovkasi bilan bo'ladi-yu. Bu joyda qo'yib beringlar endi, yo'q deme, okey. O'rnatib bering. Polkangiz bormi? Polkangiz yo'q lekin.
Nima ish qilasiz, aka? Aka sizlarga o'xshagan yani, tirichilik qilaman-da endi, aka. Keling, yo'dami? Klient bo'lib qolamiz. Klient bo'lib qolamiz. Bo'ldi, aka, xo'p, qilib beramiz suni, aka. Mana qatta mashinangiz, aka. Mana mana shu tashqari turibdi. Bo'ldi, yuring, aka, qilib beramiz. Gapdi, aka, lekin bor-ku. Ana sabringiz toshdan qatti, aka. Yana yarim soat savdolashganimda 500 mingga berarmidingiz, aka? Ya'ni qimmat olmayapmanmi? Sizlar baraka ziyoddan qoraga, aka. Qimmat olmayapmanmi, aka? Yo'q, aka, arzondan, tekindan arzon bo'lsa, aka. Rozi bo'lib berasizmi? Bo'ldi, roziman, aka. Yuring, suni qilamiz, cho'tki bo'ladi, aka. Gap yo'q, ketdi. Yuring.